O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining tegishli buyrug'iga asosan yo'l harakati xavfsizligiga ko'maklashuvchi yo'l posbonlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Kuni kecha Andijon shahridagi Bobur maydonida yo'l posbonlari safiga qo'shilgan yoshlarning xizmat vazifalarini tushuntirish maqsadida targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Tadbirda viloyat hokimligi, Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari, yoshlar ishlar agentligining mutasaddi rahbarlari ishtirok etdilar. Unda so'z olganlar yo'l posbonlarining maqsad va vazifalari, majburiyatlarini tushuntirish barobarida mas'uliyatli faoliyatlarda omad tiladilar. Shundan so'ng xizmat vaqtida kerak bo'ladigan maxsus kiyim-bosh, birinchi tibbiy yordam uchun zarur bo'ladigan dori-darmon vositalari joylashtirilgan xaltalar, xizmat guvohnomalari topshirildi. Yo'l posboni lavozimi tashkil ettirilgandan juda ham katta xursandman. Mana bizga bugungi tadbirda o'zimizning xizmat vazifamiz uchun kerakli maslahatlar, tushunchalar boshqarma boshlig'i tomonidan bizga berildi. O'zimizning xizmatlarimiz uchun mana shunday guvohnoma, kiyim-kechaklar, birinchi yordam uchun mahsulotlar, dori-darmonlar bizga berildi. Men juda ham katta xursandman. Men o'zim mahallamdagi maktablarda, har xil ko'ngilochar guzarlarda odamlar gavjum bo'ladigan joylarda avtohalokatlarni oldini olish uchun maktabimizga o'zimizning ukalarimiz, o'quvchilarimiz kelib ketishlari uchun xizmatimni ijro etaman. Ma'lumot o'rnida shuni aytish kerakki, o'tgan 7 oy mobaynida viloyatimizda 441 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Oqibatda 96 nafar inson hayotdan ko'z yumdi. Achinarlisi ularning 17 nafari voyaga yetmagan bolalardir. Mana shunday ko'ngilsiz hodisalarni oldini olish maqsadida sohaga 340 nafar yo'l posbonlari jalb etildi. Bugungi tadbirda ushbu yo'l posbonlari lavozimlari e'lon qilinib, yoshlarga yo'l posboni guvohnomalari, kerakli predmetlar topshirildi. Bularga o'sha xizmat faoliyatida nimalarga e'tibor berish kerakliklari hamda o'sha asosan bolalar ishtirokidagi, voyaga yetmaganlar, yoshlar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida ayniqsa ta'lim muassasalari oldida xizmat faoliyatini olib borishligi vazifa qilib belgilab berildi. Bundan tashqari ta'lim muassasalaridan tashqari joylarda ham avariya o'choqlarida o'zini har bitta o'sha yo'l posboni o'zini mahallasidagi aholi gavjum joylarda, guzarlarda hamda boshqa harakat ishtirokchilarini yo'llarda tartibli harakatlanishini ta'minlash maqsadida bugun ushbu tadbir tashkil etildi. Bunday loyihalardan ko'zlangan asosiy maqsad yo'l transport hodisalarini oldini olish, jamoat xavfsizligini ta'minlash, sodir etilishi mumkin bo'lgan salbiy holatlarni oldini olishdan iboratdir.